What's up, bulla? Kecha kuni ko'rdilaring. Kecha kuni o'yinni ko'rdilar. Xush bo'ldi. Real yutdi. 2-1 hisobiga. Real 2, Basel 1. To'g'ri. Real 2 marta yo 3 martami ofsayd bo'ldi. Shu Ferranga aytib qo'yinglar. Zo'r urdi ya Ferran, Barsadagi. Shinna to'pi bang deb gol urib qo'ydi. O'yinni oxiriga chiqib yurganlar. O'yinni oxirida urush bo'ldi. Real Barsa zaxiradagilar. Shu yomon urush bo'ldi. Shunaqa urush bo'ldi. Hakamlar ham anqirib qoldi. Hakamlar ham anqirib qoldi. Hammaga xayr, sizlar bilan menga miskinlardan boy bo'ldi. Kuz oxirigacha 100 ta bilishimiz kerak. Obuna bo'ling. Aytgancha. Haligi ikkinchi serverda qachon olamiz deganlaring tez orada ertaga olishimiz ham mumkin. Ertaga olamiz. Bo'ldi. Ertaga. Ertaga haligi uy ko'rdingizmi shahar? Mashinali uydagi. Ya! Xo'sh. Hammaga xayr. Sizlar bilan endi haqiqatga boy bo'ldi. Bo'pti. 100 ta bo'lishimiz bilan yuzimni ko'rsataman.